Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Biz ilgirki darsimizda Alloh subhanahu va taolaninki ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffa degan oyati haqida to'xtaldik. Yana Alloh subhanahu va taolo bizlarga nido qilib, iymon etgan kishilar islom diniga bir butun holatda kiringlar deb nido qilgan ekan. Buni ba'zi kishilar dinga kirgandan keyin dinda majburlash yo'q, la ikroha fid-din deb ba'zi ishlarni qilish qilmaslikda o'zimizning ixtiyorlik va deb qaraydi ekan. Bu haqda to'xtalgan bo'lsangiz. Bu masalani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu xil shakldagi savollar ko'p keladi bizga. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda la ikroha fid-din, dinda majburlash yo'q dedi. Ya'ni dinga birisini kiring deb majburlamaymiz. Iymon eting deb hech kimningki majburlash haqqi yo'q. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hech kimni iymon etishga majburlamagan. Chunki bu majburlangan shaklda etgan iymon nifoq shaklidagi iymon bo'ladi. Ya'ni og'izda iymon etishi mumkin, ammo qalb jihatda iymon etmaydi. Haqiqiy iymon etish uchun u cho'qim qalbida o'zi suyunib turib, ishinib turib iymon etish kerak. Shuning uchun dinimizga kirishda hech kim majburlanmaydi. Ammo dinga kirib bo'lgandan keyin musulmonlik salohiyatini o'ziga birib bo'lgandan keyin bu salohiyat talab qilgan ishlarni qilishga inson buyuriladi. Bu dinimiz bilan emas, har qanday ish shunday. Masalan, birisini doktor bo'lang deb majburlanmaydi-ku. Ammo men doktor bo'lay deb buni qabul qilib, doktorlik salohiyatini elib bo'lgandan keyin cho'qim doktor qildigan ishlarni qilmasa, doktorlar diqqat qildigan ishlarga diqqat qilmasa, doktorlik axloqiga diqqat qilmasa, bu o'zining ixtiyorlik bo'lamdi. Bu o'zining erkinlik bo'lamdi. Buni to'g'ri qilding deyiladi, undaq emas. Siz doktor bo'lgan ekansiz, falan ishlarga diqqat qilishingiz kerak, falan ishlarni qilishingiz kerak, falan ishlarni qilmasligingiz kerak degan o'lchamni qo'yamiz. Dinimiz shunga o'xshaydi. Har qanday kasb shunga o'xshaydi. Bu shuni qilishdan ilgari ixtiyorligimiz bor. Dinimizga kirishdan ilgari ixtiyorligimiz bor. Ammo shuni qabul qilib, shu salohiyatni ko'tardikmi, undan keyin biz shu salohiyatga loyiq ishlarni qilishimiz kerak. Bu aqalli bir o'lcham. Ammo dinga kirishda ixtiyorlik bor degan gapni to'g'ri tushunishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bizni yaratib, dinga kirish, kirmaslik, musulmon bo'lish, bo'lmaslik ixtiyorlikni bizga berdi. Bu deganligi musulmon bo'lsangmi, bo'lmasangmi cennet kirse deganlik emas. Bu tanlashingizning, bu ixtiyorligingizning mas'uliyati bor. Musulmon bo'ldingizmi, mukofotni olasiz. Musulmon bo'lmadingizmi, Allohga ishonmadingizmi, uning mas'uliyatiga, uning oqibatiga yana o'zingiz ega deganlik. Shunga buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Shunga bir odam musulmonlik salohiyatini qabul qilib, men Allohga ishondim deb bo'lib, undan keyin islomdan xalqqa ishlarni, o dinda zo'rlash yo'q deb qilmasa, bu odam musulmonlik salohiyati talab qilgan ishni qilmagan bo'ladi. Ya'ni biz musulmonlik salohiyatini qabul qilib bo'lgandan keyin bizning unda tanlash huquqimiz bo'lmaydi. Chunki iymon etish islomga bir butun kirishni talab qiladi. Yuqorqi oyatda Alloh subhanahu va taolo bizga nido qilgandek. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis-silmi kaffa. Ey Allohga ishongan kishilar, sizlar dinga umumiy shaklda hammasi kiringlar degan. Shunga bu nuqtani to'g'ri tushunishimiz kerak. Men va menga o'xshash ko'pincha bolalar futbol o'ynash va yoki futbol musobaqasi kurashga bak qiziqadi. Undaq bo'lsa futbol o'ynash va yoki futbol musobaqasi kurashning hukmi nima? Oldin shuni tushunishimiz kerak. Futbol bugungi kunimizda bir tantarbiya turi. Bilganimizdek tantarbiya, mashq, chiniqish bizning dinimizda targ'ib qilingan bir ish. Endi bu futbol va yoki shunga o'xshagan basketbol bo'lsin va undan boshqa har xil shakldagi tantarbiya turlari bo'lsin. Aslida bu halol, aslida bu durust, aslida bu targ'ib qilinadigan bir ish. Shart shuki, buningga harom aralashmaslik sharti bilan. Ya'ni masalan futbol desak, buning asli halol, durust bo'lgan holatini saqlab qolishimiz uchun masalan birinchi bo'lib nima aralashmaslik kerak? Qimor aralashmaslik kerak masalan. Boshqalar uning qarta pul tikmagan bo'lish kerak. Bizniki undan xabarimiz bor holatda o'ynasak bo'lmaydi. Ikkinchi bo'lib masalan futbol o'ynagan vaqtimizda dinimiz cheklagan masalan erlarniki tez avrat qo'y, bu uch holatda mahal shaklda o'ynash qolmaydi. Va shuning o'xshagan dinimiz cheklagan ish uning aralashgandan keyin asli to'g'ri bo'lgan ish xato ishga aylanadi. Agar bu xil shakldagi qimo deymiz, avratning eshishi deymiz va shuning o'xshagan xato ishlar aralashmasa, futbol o'ynash va yoki kurash bu aslida to'g'ri mubah bo'lgan bir ish. Yana birisi muhim narsa futbolda shu namoz masalasiga diqqat qilish kerak. Ko'pincha holda futbol o'ynagan bolalar namozning vaqtiga diqqat qilmaydi. Mana shu vaqtda, ya'ni namozning vaqtini kechiktirib va qazo qilish to'g'ri kelib qolsa, bu vaqtda futbol o'ynash xato bo'ladi. Futbol emas, har qanday ish xato bo'ladi. Yana bir narsa, yosh bolalar hozir ko'p o'ynaydi ekansizlar futbolni. Diqqat qilgan bir nuqtanglar, masalan sizlar ikki guruh bo'lib o'ynaysizlar shunda futbolni. Pulni kim to'laydi? Ko'pincha hollarda hammalar chiqib to'laysizlar. Ammo ba'zi bir bolalar bilmasdan masalan kim yengilsa shu to'laydi deb o'ynaydi ekan. Bu vaqtda bu nima bo'ldi bilamsizlar? Qima bo'ladi. Bu vaqt yana to'g'ri bo'lmaydi. Cho'qim hammalar o'pchi shaklda, o'xshash shaklda yoki birsinglar jiq, birsinglar ochiq qolsanglar bo'ldi. Hammalar o'pchi chiqarsizlar. Unda jazo pul bo'lgan shaklda emas, hammalar o'pchi pul chiqib o'ynasanglar, yuqorida o'tganimizdek tizinglar, ya'ni evertinglar ishib qoldigan, namozda qazo qildigan, qima aralashib qolmasa, buning asli to'g'ri bo'lgan bir tantarbiya turi. Bir kishi zakatini ado qilib bo'libdi yillik vaqti kelgan vaqtida. Uniki yana u oldi kelmak jo'g'an yilning zakatini oldin ola bir vassa ado qilib olsa bo'ladi. Bilganimizdek zakat biz musulmonlar uchun biz ikkinchi darajalik eng muhim amal. Ya'ni namoz keyindan qaysi qiladi?
zakat keladi. Bir odam zakat bermaydi ekan, u odamniki musulmonlikqa to'liq qolmaydi, u odamni haqiqiy shaklda mukammal musulmon degan bo'lmaydi. Buni bilishimiz kerak. Ikkinchi bo'lib zakat yilda bir qatim farz bo'ladi. Qo'limizdagi mol zakatning o'lchamiga yetgan bo'lsa, ya'ni qo'limizdagi molning qiymati 85 gram oltinning qiymatiga yetgan bo'lsa, shunda yetib 1 yil o'tgan bo'lsa bizga zakat farz bo'lgan bo'ladi. 1 yil o'tgandan keyin zakat farz bo'ldi. Men mayillikning zakatini berdim, kilayliknikini bermedim. Hamda qaraydigan bo'lsam, oldimda bir zur ehtiyojlik yer chiqib qoldi. Bir kasalni ko'rdim. U kasalni davolashga pul yetmabdi. O'zining iqtisodiy qiyinchiliklar bor ekan. Bundaq ahvol ostida men uningga kamiga yilning zakatini bersam bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom ana shunday huzuri bo'lgan ahvol ostida o'zining tog'asi Abbosdan 2 yillik zakatni ilgari olgan. Shunga bu durust. Yana birisi, agar bunday ahvol ostida, masalan biz kamiga yilnikini berdik qoldi zakatninki. U yil kelgandan keyin qo'limizdagi mol oz qoldi. Biz jiqbirib soldik. Qanday bo'ladi? Ustidagi sadiq qoladi. Kam bergan zakatimiz, pulimiz ovibdi. Qanday qilamiz? Kamini to'liqlaymiz. Zakat olish shartiga to'shqan ba'zi kishilar zakat berish shartiga to'shqan boylar bilan ko'rishish orqali mening palani ehtiyojim bor deb menga bersingiz degandek talablarda bulunsa, ulam to'g'ri. Bu masalada agar bir odam zakat to'g'ri keladigan 8 turlik kishilarning birisi bo'lib qolsa, o'zining haqiqiy ravishda zakatga ehtiyoji bo'lib qolsa, o'zining ehtiyoji miqdori zakat beradigan kishilar bilan ko'rishib, bunda qiyinchiligim bor. Ulardan zakat so'rasa, buningda bir cheklim yo'q. Mana deb anglab qoldimcha, bu yerda uy atgan. Uy olgandan keyin shuni pul gamlab topdi. Gamlab olgandan keyin shundan bayning qish qo'yib, menda bir uy og'li qo'yib qolgan. Pul tapasizlar debdi dashlabdi. Degandan keyin shunlar bay mayli men bir nima qilib amalni qilib boqay debdi. Qilib boqay degandan gapning orasida ya bir nimalarga udulyaptala deganda gapni qildi. Keyin shu odam tappilab turgan deydi. Tappilab o'ylab tursam, niyatimni qilib tursam, manda gapni qilib achchig'im kelgan. Hozircha nimasi yo'q deb qilmadim deb javob berdim deb anlatdim shuni. Ammo bir narsa endi qo'yish kerak. Qiyinchilik odam zakatga ijarasini to'lasa bo'ldi. Ammo zakatga uy og'ilmaydi. Ammo bir odamningki 50 ming dollarlik uy og'isi bor. Pulda 40 ming yoki 45 ming degan qo'shish pullar bor. Qolgan 15 ming yoki 10 ming dollar qarz olib oldi uyni. Uyni olib bo'lgandan keyin qarzni to'liqlash uchun zakatni olsa bo'ldi. Zakatga uyilish masalasiga hukm shu. Zakat yilda bir qatim ayrilgan bo'lg'achqa, shunga bunga ijara to'lasa bo'ldi, ammo bir qatim uy ketadigan pulning hammasini zakatdan to'plashga bo'lmaydi deb qaraydi. Ondan keyin shu qarzga zakat to'g'rilash masalasida bunda ixtilof bor. Ko'p sonli kuchli ko'z qarash zakatga qarzni to'g'rilashga bo'lmaydi. Qarzi odamga zakatni berib, ondan keyin to'lasa zakatni eng to'g'risi shu. Chunki zakatni og'uchida bo'lgan bir shart qaysi? Tamlik. Adam unga egulash lozim. Oldin qo'lga elib, ondan keyin to'lasa, bu eng shubhidan va ixtilofdan yiroq, eng sog'lom yo'l. Hammamizning bir ish qilg'usi bor. Islom uchun bir ish qilsam bo'ladi deydigan qarindoshlarimizga nimalarni tavsiya qilasiz? Din uchun bir ish qilsam bo'ladi, dinimga xizmat qilsam bo'ladi degan qarindoshlarimizga eng oldin shaxsiy taqvolikni qo'lga keltirishni tavsiya qilaman. Chunki dinga xizmat qilish uchun eng avval o'zimiz ra'ros shaklda musulmon bo'lishimiz kerak. Shaxsiy taqvoligimizni ishga oshirishimiz kerak. Bu o'zimizni dinga xizmat qilish uchun tayyorlanganlik bo'ladi. Ondan keyin biz dinga xizmat qila olamiz. Ondan keyin qanday xizmat qila olamiz? Alloh subhanahu va taolo har bir odamga o'xshamagan shaklda bir qobiliyat beriglik, bir ne'mat beriglik, bir ortiqchilik beriglik. Alloh subhanahu va taolo bizga qanday ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matni dinimizning taraqqiyoti, musulmon xalqning taraqqiyoti uchun ishlatsak, biz dinimizga xizmat qilgan bo'lamiz. Chunki islom dini bir cho'ng qurilish bu. Bu qurilish degandan qarab qaradigan bo'lsak, bunga tok ketadi, suv ketadi, xish ketadi, temir ketadi, sement ketadi. Shundaqmi? Islom dini shunga o'xshaydi. Islom diniga har bir odam o'zida bor iqtidorini qo'sh orqali bu islom binosi qurilib chiqadi. Masalan, payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hayotida qarab qaradigan bo'lsak, sahobalarniki talantlari, ortiqchilari har xil. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning qishida Hamza ibn Abdul Muttalibga o'xshash kuch bilan islomga yordam bera oladigan kuchli sahobalar botdi. Pul bilan yordam bera oladigan Abdurrahman ibn Avfga o'xshash sahobalar botdi. Ilm bilan yordam bera oladigan Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'udga o'xshash sahobalar botdi. Ya'ni sahobalar qarab qaradigan bo'lsak, bizmi o'zimizga bir yo'l topa olamiz. Ya'ni bizga Alloh subhanahu va taolo qanday ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matimiz orqali islom xizmati, musulmonlarning xizmati, musulmonlarning azizligi uchun has qo'shsak, biz islom uchun xizmat qilish yo'lini topa olamiz. Ammo mush ishlarning eng beshida qaysi keladi? Shaxsiy taqvolik. Ya'ni biz oldin o'zimizniki shaxsiy taqvoligini kuchlantirishimiz kerak. Ondan keyin Alloh subhanahu va taolo bizga bu ishlarni muyassar qiladi. Chunki bu ishlar odamdan kuch talab qiladi, iroda talab qiladi, yonmas bir xil iymon talab qiladi. Bu ishlarning mushaqqati va Alloh yo'lida o'zining aqlini chiqarishning mushaqqati va iqtisodini chiqarishning mushaqqati va zehnini chiqarishning mushaqqati va kuchini chiqarishning mushaqqati va biz oldin o'zimizda kuchli bir iymonni shakllantirgandan keyin, ondan keyin biz Alloh yo'lida qilgan xizmatlarimizda har qanday bir qiyinchilik uchursak, keynimizga chekinmaymiz, qaqshab qolmaymiz, keyin uning afsunib qoladigan ishlar chiqmaydi. Shunga xulosa qilgan vaqtimizda islom uchun xizmat qilsam bo'ladi deydi Alloh, o'zining shaxsiy taqvoliga ahamiyat berish kerak. Ondan keyin Alloh subhanahu va taolo unga qanday ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matni Alloh yo'lida ishlatish orqali Alloh yo'lida xizmat qila oladi. Islom
yo'lida xizmat qila oladi. Biz cemiyetimizde bazı kişiler ticaretçilerin arasında köprükken şu talip ballığa üzüm menfaati kelgan vaqtida talip ballıkka ma'u demaydigan ama ziyniga kelgan qopqan chog'da talip ballıkken deb qippadoq talip ballıkken deb munda utunib padoq deytqanda ahvollar hali ko'p ko'rilib qoldi ekan. Mushu kishilarga nima deysiz? İnsan ana shunda bir narsa, hatto ba'zi kishilar bor, o'zining nafsini va yoki o'ziningki ba'zi bir xohlagan ishlarini islom g'ilofi bilan, islom teshi bilan o'rab, andan keyin o'tirib qo'ydi. Masalan, ba'zi kishilar bor bizning aramizda ikkinchi xotinlash sunnat deydigan. Nurg'un vojiblar bor qildigan masala. Nurg'un vojiblarni qilmaydi, nurg'un farzlarni qilmaydi, ammo ikkinchi xotinlash sunnat deydi. Amaliyotda ikkinchi xotinlash mubah, sunnat emas. Shunga o'xshagan ba'zan insonlar o'zining ba'zi bir kamchilikini to'g'ri kelib qolgan vaqtda ba'zi bir chiroyli, axloqsimon, odamgarchilik va kang qo'saqdek ko'rinish uchun qoplaydi. Shuning uchun bu vaqtda insonlar o'zini aldamaslik kerak, o'ziga samimiy bo'lish kerak. Ad-dinu nasiha deydi payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom. Din samimiyatdir deydi. Shuning uchun dinga samimiy bo'laylik. Har kim o'zimizning nafsini va yoki o'zimizningki saxta odamgarchilikini bu din bilan o'ramaylik, din bilan qoplamaylik. Bu laqas samimiyat kechiradigan bir ish. Shunga bunday qarindoshlarimizga musulmon qo'rqinchoq bo'lishi mumkin, bexil bo'lishi mumkin, ammo yolg'onchi bo'lmaydi. Yolg'onchilikning eng yomoni qaysi? O'zini aldash, o'ziga yolg'on aytish. O'zi bir ishni xatoligini bilib turib, uni zo'ma-zo'r qilib, kishilarni aldayman deb o'zini aldab qilish eng xatarli ish.